Sındırıp başladı jükküldep. Yine ibini sındırıptı yine. Shundan sındırıp başlapti, shudan chiqib boshlaydi bular, xudo xohlasa. Yine bu nesi gradusi tuxumlarni qo'yibman, cho'tki chiqishi uchun. Tuxumlar nechunchaki ahvol. Ovoz chiqarib boshladi. Bugun ertang chiqib boshladi. Xudo xohlasa bugun 20si. 19 kun deganda, 20 kun deganda ovoz chiqarib boshlaydi devadi. Bugun 20-kun, 11-da bosib edim chislaning. Shunda bugun 20 kun, ertang 21 kun bo'ladi to'shni. Hafta keyin basıra, 3-4 gün keyin, hafta keyin basırganlar bor. Ya arasında chiqmay qolgan joylari bor. Ya tuxum luk bo'ladi, boshqa bo'ladi, shular almashtirib berganman. Hafta keyin chiqadiganlari bor, ishontiribdi. Jo'jalar chiqib boshladi. Jo'jalar chiqqandan keyin bir kun, 1,5 kun hech narsa yemaydi. O'zini quritib oladi. Jo'jalar chiqqandan keyin bularga yaxshilab ketak uzatib berish kerak. Ketakimni taxlab qo'yibman, ko'rsataman. Yana ovozlari chiqib boshladi bularni jukkillab. Ko'p ochib bularni do'ngdirib o'tirmayin. Hozir mahkamlab berayin buni. Gradusi shu aytganimning shu 36dan 39gacha bo'ladi. Shu 37, 37,5, 38 gradusda qo'yish kerak buni основной. Chiqchak vaqti gradusini bitta pasaytirish kerak. Shu 37, 30,5, 38 da qo'ymaysiz. 36, 36,5 pastroq chiqa kelgan vaqtda bitta gradusini pasaytirasiz. Boshida bitta jonlantirasiz. Yine bir de ventilyatsiyalari bor. Har vaqtdan shamollatib ochib turasiz. 4 joyida bor. Har vaqtdan o'chirib ochib netasiz. Men ko'p ochib o'chirmadim bu safar. Avvalgi safar shu yetmadim. Men tuxum ham hammasi bir to'liq chiqavermadi. Bu vazimiz ham yaxshi ishlamasligi mumkin. To'q o'chib qolishi mumkin. Tuxum necha prosent desam bo'ladi? Bu tuxum akkalasiz qo'yasiz. 10 kun, 10 kundan oshmagan tuxum bo'lishi kerak. Inkubatorga qo'ya qo'ysangiz. Xo'rozi bo'lishi kerak, yaxshi urug'langan bo'lishi kerak. 10 kundan oshmagan tuxum bo'lishi kerak. 10 kundan oshgan bo'lsa ham yaxshi saqlangan bo'lsa bo'lishi mumkin. Lekin undan garantiya yo'q chiqishini. Shu uchun iloji bo'lsa inkubatorga qo'ya qo'ysangiz yo tovuq tagina bosircha qo'ysangiz 10 kundan oshmagan tovuq tuxumini topib olishingiz kerak. O'rdakmi, boshqami, 10 kundan oshmagan. 10 kundan oshsa chiqish koeffitsiyenti kam bo'ladi. Garantiya yo'q. Chiqmasligi mumkin. Undan chiqmaydi. Birinchi sababi. Ikkinchisi, shuning 10 kundan oshmagan bo'lishi kerak. Uchinchisi, ikkalib qo'ygandan keyin o'zi bir xudo bersa bo'ladi dedi, bermasa yo'q dedi. Inkubator ichida inamında yaxshi netmaydi, joylashmaydi, yaxshi ishlamay qolishi mumkin, havo aylanmay qolishi mumkin, suvi nasi, qizishi. Bundan bir narsa deb bo'lmaydi. Xudoni bergani. Keyin ham buni tekshirib olasiz. Tuxumni tekshirish uchun o'zini maxsus nelari bor. O'risda panariki bor. Panariki yoqadi. Dan tekshiradi mana. Vajini topib olmasangiz, bozorda shunchaki o'tkirroq tashiydigan panariklar bor hozir bozorda. Shuni panarik bilan Tekshirib olishingiz mumkin. Qo'yasiz shuni. Tekshirasiz. Shunchaki tekshirishingiz mumkin. Bozorda shunchaki fonariklar hozir xirrik tikilib yotibdi, har xilisidan bor. Katta, kichik, o'tkir, zo'r tashiydigan, nuqta tashiydigan. Shularni olib tekshirsangizlar ham bo'ladi. Tekshirgan vaqti o'rislar millat dikina tutib ko'radi. Internetda ko'rgansangizlar. Men yatqina tutib ko'rsam, yatqi bitta yaxshiroq ko'rinadi-da, yupqaroq. Bu tuxumni qo'ygandan keyin 3-4 kundan keyin bilinib boshlaydi o'zi. Shu vaqtda bila olasiz bu tuxumni inkubatorga qo'ygan so'ng 3-4 kundan keyin qora tochka chiqib, damor atib, xonbonidan ne bo'lib boshlaydi o'zi. Bo'lajak bo'lsa bo'lib jo'nib, bo'lmajak bo'lsa bo'lmaydi. Ishlab tekshirgan vaqtingiz. Qariyb bir 15 kunlardan keyin go'nni qoladi. Keyin irg'anib boshlaydi. 15-16 kundan keyin irg'anib boshlaydi. Qarayib go'nni qoladi. Bu nedan go'nnimidi? Hozir yana go'nib turibdi-ku, ichi ochiq, suv go'nib turibdi ichi. Shu vaqt tekshirasiz, bo'lajagi bo'ladi, bo'lmajagi 3 kunlikda bir tekshirib olasiz. 3-4 kunda bir tekshirasiz, o'zi ma'lum bo'ladi. Shu vaqtda olib tashlaysiz, bo'ladiganini olib tashlaysiz, bo'lmaydiganini olib tashlaysiz. Keyin u qolgandan keyin ham yana endi shakllanib atib boshlaydi-ku damor. Undan keyin ham yana chiqmay qolishi mumkin u. Undan keyin ham ba'zi bir sabablarga ko'ra endi uni biz bilimiz rivojlanib boshlaydi, o'zini o'zi to'xtab qolib yana chiqmay qoladi. Uncha kesam bo'ladi. Yaxshi urug'lanmaganmi, Xudo bermayjak bo'lsa bermaydi dedi, yana shuncha kisi topiladi. Yana tekshirib ko'rdim, yana shu o'shanda nuqta bor, o'smin o'njaymin qoladi. Yana bir hafta, 2 haftadan keyin, 12 kundan keyin yana bir tekshirasiz. Keyin ham bir saralaysiz, undan chiqchaqi chiqadi, chiqmajaqi yana olib tashlaysiz uni. U tuxumni qo'ygandan foyda yo'q. Men hozir endi baribir ichida turasin deb qo'yibman. Chiqqani chiqadi, chiqmagani so'ng tashlab beraman. Shu vaqtdan bir tekshirishingiz mumkin. Men shu yerda tekshirdim. Hozir endi menkindan bor. 15 dona tuxum olib tashladim. Почти 20 dona tuxum olib tashladim. O'zi 80 dona tuxum ketadi menga. Shundan bir почти 20 ga yaqinini olib tashladim. Hozir ham yana chiqming 15 kundan keyin, yo'q 2 haftadan keyin yana rivojlanmay qolgani bor ekan ichida. Endi ular ichida turibdi, ular bilmay sonini 5-6 shu bir 7-8 gacha bor. Soni aniq yodimda yo'q. Yana bor. Chiqqanda bir ko'rsatib o'taman. To'liq hammasi chiqmaydi ekan. Endi bu Xudoning xohishi. Baribir tovuq teyinda ham nechasi luk bo'ladi, ne bo'ladi. Jo'jani guzakda sona deganlar ana shu o'rinda shu. Endi Xudoning xohishi. Lekin inkubator yaxshilab qarab borsangiz, shu kitobimdagi deyatib bir qarab qo'yib, tovuqdan sug'urmang, shamollatib har vaqtdan bir haftagacha shamollatmaysiz. Bir haftadan keyin bir 5-10 minut, 2 minutdan boshlaysiz. 2 minutdan boshlaysiz. 3-4 kundan shamollatib turasiz. O'sha shamollatib qonundagi deyatib borsangiz, bitta o'lishi nesi kamroq bo'ladi. Endi katta inkubatorchilarni ishlatib chiqaradi bilinmandan. Men buni er zamonlar ekkaverdim buni. Arada shu vaqtda bitta chiqarib edim, hozir chiqarganim yo'q edi. Endi bir chiqarib ko'rdim. Shu vaqtda men chiqarib edim bitta, yarisi ko'proq chiqarib edi, bir 50, 60, 70% chiqib edi menkinda shu vaqtda. Arada bitta svet o'chadi bu vaqtlari. Shu svet o'chgan foizini deb o'ylayman, shu 50, 60, 70% chiqdi, qolgani chiqmadi. Men shundan ko'radim. Hozir endi bilinman, shu bir menkindan hozir bir 80% chiqaman deb turibman. Endi chiqsak ko'ramiz. Hozircha oydin. Yana shu ne bilan tekshirasiz. Bir inkubator olasiz, hozir o'zimizdan chiqib turibdi, bir 700-800 ming so'mga beradi mana. O'zbekda o'zimizda chiqarib yotibdi ana Andijonda. Men buni o'risdek edim. Hamma qaqishdik, chiqarib yotibdi. 1 million ham bor, 1 milliondan ziyod ham bor, har xil kichkinaroqlari. A uning katta ne bo'lsa, uni bozorda olasiz. Fermaxonaga nega beradigan, magazinlarda bo'ladi u. U 1000, 2000, 3000 chiqaradigan, 5000 chiqaradigan. Uyga ishini inkubatorlar bo'ladi. Rahmat ko'rganlaringiz uchun, sog' bo'linglar. Chiqqandan keyin ham bir video etib ko'rsatib beraman.